Bizda keyin mana dastavka masalasi aka-ukalar mana shu akani o'zi ham videoni ko'rsa kerak. Tojikistonga 22 dona mana solnichni svetilnik mana shunday zakaz qilgan. Qishloqqa qo'yar ekan. Yaxshi kачествоda mana. Shuncha bizga ishonib zakaz qildi. Mana komplektda oyoqlari ham bor. Keyin buni narxini bilmoqchi bo'lsangiz, Telegram kanalga o'tasiz. Telegram kanalda silkani kommentariyaga zakrib qilib qo'yamiz. Shunday kommentariyaga kirsangiz, Telegram kanal silkasi turadi. Stilizator kutgan akalar 45 dan ko'tarayotgan 20 kilovat, 15 kilovat, 10 kilovat variantlar yort filisatini aksiya qilib qo'yamiz. Mana narxi 9,5 ming rubl oxirida olib kelgan edik, tugab ketgan edi. Yangisi aksiyaga tushibdi. 7500 rubl bo'ladi. Aka-ukalar, bizning Telegram kanal, hamma instrumentlar Telegram kanalda, Telegram silkasi YouTube'ning kommentariyada silka qoldiramiz. Shunday kommentariyaga o'tsangiz, silkasi turadi, o'tib hamma tovarlar narxi bilan ko'raverasiz. Keyin kraska pultlari bor, misol uchun mana 5,5 ming rubl bo'ladi. 6,5 ming rubl, 4 ming rubllik variant normalniy kачествоda keldi. Sabz turayotgan mana tugab ketgan edi. O'sha eski narx 5 ming rubl. Aka-ukalar, bizning adreslar Metro Marino 5-vaqt shunday to'g'ri chiqasizlar. Qarang. Mana bu ostanovkani ko'rasizlar. Bu ostanovka. Mana ostanovkani orqasidan yozilgan. E'tibor qilasizlar, na begu to'g'ri kelaveramiz aka-ukalar. Sizlarni shu magazinda kutib qolamiz aka-ukalar. Metro Marino. Marino Ro'sha emas, shu joyga ham e'tibor bering. Assalomu alaykum aka-ukalar. Bizda yana yangiliklar. Men hozir narxini aytib chiqaman. Stilizator kutgan akalar 45 dan ko'tarayotgan 20 kilovat, 15 kilovat, 10 kilovat variantlar kelgan, yangi perforator kelgan. Keyin bizda yangiliklar bitta shurpavert filisatini aksiya qilib qo'yamiz. Mana narxi 9,5 ming rubl oxirida olib kelgan edik, tugab ketgan edi. Yangisi aksiyaga tushibdi. 7500 rubl bo'ladi. Nimaga 7500 rubl aksiya deyapsizlar deganga, bu 13 patron moshni variant, firmani qimmatroq, kачество boshqacha bo'lgani uchun, shuning uchun atak buni 10 mingga ham bor. Mana shunday impulsni deydi. Вообще 13 patron. Rejimi elektronniy, mana elektron, knopkadan ham tez aylanadi. Har xilda. Ustidan ham udari bor. Bu 10 ming rubl. Makitani batareykasi to'g'ri keladi. 2 yil garantiyasi. Moshni kачественный variant. Просто buni ko'rsatib qo'yapman. Yaxshi narsa ham, keyin kraska pultlari bor, misol uchun mana 5,5 ming rubl bo'ladi. 6,5 ming rubl mana shunday kompressor o'zida, mana kraska pultlari bor. Shtraberezlari bor. 10.500 rubl, perforator 8,5 ming rubl. Sirkulyarkasi filisatini necha yildan beri sotgan bo'lsak, kачествосini bilasizlar. Kim olganlar kommentariya yozib qo'yasizlar. Keyin shu kanalga podpisatsiya qilib qo'ying, yangiliklardan, birinchi aksiyalardan xabardor bo'lasiz. Like bosib podpisatsiya qilib qo'yasizlar. Ketdik bo'lmasa mana eng ko'p so'ralgan qachon keladi stilizatorlar qachon keladi deb mana 20 kilovat 45 dan ko'taradi. Keyin bundan ham ko'p sotdik. Filmax firma olib ketganlar. Bitta ikkita akalar ko'rib qolsalaringiz, shu olib borib tekshirdilaringiz, telefon qilib rahmat deb aytayapsizlar. Ish beryapti, zo'r ishlaydi ekan deb. Medni admotka garantiyasi bilan. Bu ham xuddi shu filisat firma, просто Filmax yangi nazvaniya, yangi oti bilan chiqargan o'sha filisati bu. 30 ming rubl bo'layotgan joyi, keyin kilosi 29 kilogramm. E'tibor beramiz, 29 kilo 45 dan 30 ming rubl. Keyin 15 kilovat bor, 45 dan ko'taradi. Narxi 25 ming rubl, kilosi 26 kilo. Keyin 10 kilovat, buni ikki xil variant. Ertaga keladi yana 45 dan, hozir 95 dan ko'tarayotgan varianti bor. 21 ming rubl, 23 kilo. Kilosiga kelsak 23 kilo. Buni moshni shundan отличаться qiladi. Kilosi kamaydimi, ichida admotkasi kamroq, shuning uchun 10 kilovat, 15 kilovat, 20 kilovat kimdir farqiga tushunmasa, nima farqi bor? Razmeri bir xil. Ichida kuchida farqi bor, shuning uchun tushunmaganlar. Keyin mana perforator oxirida 4 ming rubldan sotganmiz. Ichida shu Pika Bur Alpa garantiyasi bilan buzilib qolsa joyiga yangi beriladi. Mana 3,5 ming rubl. Bir kishi ishlatsa, o'zi ehtiyot qilib ishlasa, normalni ishlaydigan perforator, garantiyasi 6 oy. Keyin sabz turayotgan mana tugab ketgan edi. O'sha eski narx 5 ming rubl. Mana ichida o'zida bitta nasatka, yana ikkita дополнительный zapas nasatka, 3 ta nasatkasi bor. Narxi 5 ming rubl. Eslatib o'tyapman. Просто keldi.
Keyin Vibra prisoska mana 4000 rubllik variant, normalniy kачествоda keldi. Bundan ham ishlatib yotibsizlar. Yaxshi kачество. Mana keyin bolgarka. Bitta narsani bu. Regulirovka оборот. Regulirovka оборот e'tibor beramiz. Narxi 3500 rubl. 2 yil garantiyasi bor. Firma Vorgraf. Bu rosa ko'p sotdik bu. Filisatida kачество, keyin moyka kelgan. E'tibor beramiz. Moykalarimiz mana nasatka. Ichida mana bu shotkalarning ichidan suv o'tadi. E'tibor bering, shotkaning ichidan. Gilam yo'qmi deysiz, shotkadan suv chiqadi. Bundan ham shampunga nasatka, keyin 6 metr kabeli bor. Mana bunday ochiqini ham ko'rsatamiz o'tib. Suvni ham keyin yoniga o'tadi suvni. Bunday aylantirib qo'ysangiz yoniga ham suv o'tadi. Normalniy kачествоda faqat qimmat 14500 rubl. Keyin arzon varianti ham bor buni. Arzon varianti bor. Mana sizlarga 14500 rubllik variantni ko'rsatdik. Bu hozir. Keyin mana misol uchun 8,5 mingga bor, 9 mingga bor mana. Motion arzon variant ham bor. Arzon deb so'ragan bitta ikkita aka-ukalar so'rab qolasiz, arzon variant yo'qmi deb. Tok berayotganimiz aka-ukalar mana 3,5-4 soatda zaryadga to'ladi. Agar bir televizor bo'lsa, misol uchun bir televizor, ikkita lampochka deylik, 1 sutkaga ham yetadi tok. Keyin bolgarka qo'shib ishlatsangiz bo'ladi. Tokdan zaryad olib, bu quyoshdan zaryad olmaydi. Mana shu tok beradigan narxi 30 ming rubl. Haqiqatan zaryadi misol uchun 3 kun ishlatganlar ham bor. Kunduziga televizor qo'yilib turadi, kechasiga uchadi, 3 kungacha ham zaryadi yetyapti. O'zimiz уже proverkadan o'tgan, kimdir bilmasa video qilib qo'yganmiz. Yana yangiliklar bo'lsa, yana video qilamiz. Qo'ldan kelgancha harakat qilib, bizda keyin mana bu melochovka narsalar ham bitta ko'rsating deb kommentariya yozib qo'yasizlar. Melochovka narsalar ham bor. Keyin yana bitta narsa. Dastavka bor bizda aka-ukalar, dastavka. Mana bular hozir dastavkaga ketyapti. Mana buning hammasi zakaz. Hammasi zakaz. Bular dastavkaga ketyapti, e'tibor beramiz buni. Optim narxda bu Rossiya Optimga sotaman degan aka-ukalar bo'lsa ham telefon qilaverasizlar. Tojikiston bo'ylab dastavkamiz bor, Rossiya bo'ylab dastavkamiz bor. Pullik Rossiya bo'ylab bo'lsa 20 kilogacha 500 rubl, 400 rubl hamma joyga Yandex Marketdan, Zdekdan jo'natamiz. Telefon qilasizlar, faqat kutasizlar-da, pulini oldindan perevod qilasizlar. Lutchi ishonmasangiz, men pul perevod qilsam, dastavkam yetib keladimi, yo'qmi, lutchi telefon qilib yotmang. O'zingizdan vaqtingizni ketkizmang, bizning ham vaqtimizni ketkizmang, xafa bo'lmaysiz, to'g'risini aytaman. Bizda u narsaga vaqt yo'q, u jo'natmay qo'yib, pulingizni olib, mana magazin ochiq. Nima deydi? Пожалуйста, keling, любой vaqt olib keting. Bo'lmasa, dastavka bo'lgandan keyin pulni oldindan tashlaymanmi? Biz sizni 1000 kilometr u yoqdan qayerdan topamiz? Biz mana shu yerda magazinda bor odammiz. 1-yil, 2-yil emas. Telegramga chiqib olib, YouTube'ga chiqib olib, yuzimizni ko'rsatib, magazinni ochib qo'yib, metroni oldida bitta klient shuni sizdan pul olib, biz qochib ketmaymiz, yo'q qo'y. Bizga u невыгодно. Shuning uchun biz maqtab sotish uchun emas, agar kimgadir dastavka xizmatlari kerak bo'lsa ham bemalol zakaz qilasizlar. Savollar bo'lsa kommentariyaga yozing. Nima narsa qiziq, nima narsa qo'yaylik, olib kelaylik. Shunga qarab harakat qilamiz. Kommentariya yozib qo'yasizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.